Ayol tabiatning eng nozik ammo eng qudratli xilqati. U mehr tarqatadi va bilim bilan yoshlar qalbiga nur olib kiradi. Ilm dunyosida olimalarimiz soni va salmog'i bo'yicha yetarlicha deya olamiz. Ulardan biri professor Dilorom Alimova. U ilmni faqat kasb emas, balki taqdir sifatida tanladi. U uchun tarix qog'ozdagi bitiklar emas, balki inson xotirasi, millatning yuragi edi. Dilorom Alimova ilmga sadoqat bilan xizmat qilgan, haqiqatni qalbi bilan his etgan olima. Dilorom Alimova to'g'risida ko'p gapirish mumkin. Dilorom opa ustozimiz O'zbekistonda ko'zga ko'ringan tarixchi mutaxassis. Xususan tarix metodologiyasi, uslubiyoti, tarix falsafasi, O'zbekiston va Markaziy Osiyoda jadidchilik harakati, O'zbekiston xalqlari va davlatchiligi tarixi bo'yicha yirik mutaxassis hisoblanadilar. Dilorom opa o'zi aslida Toshkent shahrida o'sha 40-yillar oxirida, 48-yilda tavallud topgan bo'lsa, ota-onalari ham 20-asr boshlarida tavallud topib, O'rta Osiyo hududida tashkil qilingan jadidchilik, yangi uslub maktablarida tahsil olishgan. Shuning uchun Dilorom opani butun hayoti bo'ylab jadidchilik harakati qiziqtirib keladi. Jadidchilik harakati, ya'ni reformatorlik, yangi usul maktablari, O'rta Osiyo aholisini madaniy jihatdan oqartuv, siyosiy va ijtimoiy hayotda faol bo'lishlari, aholining turmush tarzining yuksalishi masalalari qiziqtiradi. Alohida urg'u berilishi kerak bo'lgan xusus bu xotin-qizlar masalasi. Dilorom opa O'rta Osiyoda xotin-qizlar masalasi bo'yicha yirik ilmiy ishlar olib borgan, natijasida ko'plab kitoblar, maqolalar chop ettirganlar. O'zbek ayollarining, xususan Turkiston ayollarining zamonaviy, chog'dosh hayotga kirib kelishlari, o'rta asrlardagi nomaqbul holatlaridan qutulishlari, o'zimizni jadidchilar tomonidan ilgari surilgan g'oya ekanligini ko'rsatib berganlar. Ayollar tomonidan xalq xo'jaligi hayotiga, umuman ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy hayotga faol kirishishlarini targ'ib qilgan ilmiy ishlari bilan mashhur. Dilorom va Alimova buyuk ustoz, talabchan, mehridaryo hamda mehnatkash bir o'zbek olimasi. Dilorom Agzamovnaning timsolida bugungi kungi 21-asr o'zbek olimasining ko'ra olamiz ularda. Dilorom Agzamovna nafaqat O'zbekistonda, balki xalqaro miqyosida ham xorijiy olimlar tomonidan e'tirof etilgan olima hisoblanadi. Dilorom Alimova 1948-yilning 25-may kuni Toshkent shahrida ziyoli oilada dunyoga keldi. Bolalik yillardanoq kitobga, tarixga muhabbat qo'ygan qiz edi. Uning ota-onasi ilmni qadrlaydigan insonlar bo'lib, qiziga ham shu ruhni singdirishdi. Dilorom Alimova intervyu jarayonida onalarining ko'p marotaba aytgan so'zlarini ko'zlarida yosh bilan esladilar. Qizim, sening ko'zlaringda nur bor. Bu nur ilmning nuri. Shu so'zlar sababmi bolalik orzusi uni tarix sari yetakladi va bu orzu yillar o'tib o'z maqsadiga aylandi. Arxeologiya, manbashunoslik, tarixshunoslikda
katta maktab yaratgan olimaning yo'li shunday boshlangan edi. Bolaligim juda murakkab davrda o'tgan. Urushdan keyin tug'ilganman. Ko'p bolali oilada 7-chi farzand bo'laman. Ota-onamiz ziyoli bo'lishgan. Davlat xizmatida bo'lishgan. Ikkalalari ham O'rta Osiyo universitetini, Milliy universitet shunaqa deyilardi ilgari, bitirishgan. Onam keyinchalik jurnalist bo'lganlar, Yosh Leninchi gazetada ishlaganlar, hamda profsoyuzlarda ishlaganlar. Onam buyuk shoirimiz G'afur G'ulomning singlilari bo'ladilar. Shuni o'zi ko'p narsadan dalolat beradi. Ta'sirlari, tog'amni, G'afur G'ulomning ta'sirlari bizning oilamizga, nafaqat onamga, otamga, otam ular bilan do'st edilar. Bolalarga ta'siri juda katta bo'lgan. Bizning o'yimizda eng birinchi narsa bu bilim olish edi. O'yimizda katta kutubxona bo'lgan. Juda onam va xolamlar va ularning opalari Savrniso xolamlar juda ham kitobga o'ch, san'atga o'ch, ashula ham aytishardi yig'ilganda. Shunaqa oilada katta bo'lganmiz. Dilorom Agzamna Alimovani aslida qo'llarida katta bo'lganman desam ham bo'ladi. Chunki mani otam, ular ham olim, akademik, Saydahror To'xtayev. Shu Dilorom Agzamnani oilalarini juda ham yaxshi taniganlar va institutni bitirishim bilan qo'limdan yetaklab borganlar. Dilorom Agzamnani yoniga shogirdlikka topshirganlar. Dilorom Agzamnadan juda ko'p narsani o'rgansa bo'ladi, nafaqat ilmda, balki kundalik hayotda. Shu ayol sifatida juda ko'p maslahatlar berardilar, dastaklar berardilar. Doim shu hayotimda mani yo'lboshchim bo'lib kelganlar. Bu inson yonida yurish, ularga yaqin bo'lish men uchun juda katta baxt. Ustoz bir olimlar bo'ladiki, faqatgina bir yo'nalishda faoliyat olib boradi, ijod qiladi, bitta tor yo'nalish. Ustozda ham dastavval shu ayollar masalasi tarixshunosligi shu nomzodlik dissertatsiyasi, doktorlik dissertatsiyasi mavzu sifatida olib borganlar, lekin keyinchalik ustoz o'sha davrda kam o'rganilgan, dolzarb masala bo'lgan, o'rganishga muhtoj bo'lgan jadidlar masalasi bo'yicha juda yirik tadqiqotlar borganlar. Aslida shu 90-yillarning boshida jadidlar masalasi tarixi ilk marotaba o'sha Sovet davridan kelgan, qatag'onlardan kelgan yopiq mavzu bo'lgandan keyin dastlab o'rganilganda ustoz boshchiligidagi yirik guruh tashkil etiladi. Va natijada jadidlar tarixi aynan tarixchilar tomonidan, bundan avval adiblar, filologlar, jurnalistlar tomonidan o'rganilgan bo'lsa, aynan bu jadidlar masalasiga tarixiy nigohi, tarixiy qarashni birinchi bo'lib ustoz boshchiligidagi guruh bergan. Bir qancha nashrlar bo'lgan, xususan ularning ilmiy ishlar to'plami bor. Historia как история, история как наука deb nomlangan. Juda ham qiziq, nazariy, falsafiy jihatdan yozilgan asarlar to'plami. Shuni ikkinchi jildi aynan jadidlarga bag'ishlangan, jadidchilik fenomeni deb alohida kitob sifatida chiqarildi. Bu aslida o'sha jadidchilik tadqiqotlari bo'yicha qilingan barcha tadqiqotlarga baho berish, ular qanday holatdaligi va o'rganilmagan jihatlarni o'rganish, jadidlarning davlatchilik masalasiga qarashi, tarixga oid qarashlari, ijtimoiy siyosiy jarayonlarga qarashlari aynan Dilorom Agzamna Alimova tomonidan tahlil qilingan. So'nggi yillarda ustoz nihoyatda sermahsul ijod qilishyapti. Ayniqsa arxeologiyani tarixshunosligi sohasi albatta arxeologlar ko'z o'ngida asosan qazishmalar,
dala tadqiqotlari bilan bog'langan bo'lsa, endi ularni ishini qanday yo'lga qo'yganligi, qanaqa izlanishlar olib borganligi bu boshqa masala ekan. Uni tarixshunos ko'z o'ngida, hayolida, nazarida qanaqa bo'lishini ustoz tomonidan, demak, tarixshunosligi, arxeologiya tarixshunosligini yangitdan yana chiroyli yo'lga qo'yish hozir bizda markazda asosiy masalalardan biriga aylanib bordi. O'zlari, demak, tarix arxeologiya kafedrasini tamomlashgan. O'shandan keyin tarix instituti 69-yilda ekan, hali studentlik paytlarida shu nimaga kelishganda Yahyo G'ulomovga uchrashgan ekanlar. Aynan o'sha paytda Yahyo G'ulomov juda haligi nima bilan qattiq arxeologiya ayol kishi uchun juda qiyin masala. U oylab kerak bo'lsa 5-6 oylab dalada qazishmalarda, oiladan uzoqda yurish kerak. Bu o'zbek qizi uchun, o'zbek ayoli uchun unchalik to'g'ri kelmaydigan soha deganlari uchun keyin qayta ko'rib chiqib, o'zlarini, demak, nimalarni 71-yildan boshlab o'sha tarix institutida laborant sifatida, keyinchalik boshqa lavozimlarda ishlab, hatto 2000-yildan 2010-yilgacha tarix instituti direktori sifatida ham faoliyat yuritishdi. Mana ustoz tarixshunos olim sifatida hozir aytganimdek, arxeologiya tarixshunosligini rivojlanishi, arxeolog olimlarning yoki arxeolog jadidlarning tariximizga qo'shgan hissalari haqidagi olib borayotgan ilmiy tadqiqotlari, tayyorlayotgan shogirdlarini ishlari tahsinga sazovor. Talabalik yillarda u tarix ilmiga butun borlig'i bilan sho'ng'idi. Arxivlar, qo'lyozmalar, ekspeditsiyalar uning hayotiga aylandi. U har bir arxeologik qazishmada, har bir topilmada o'tmish bilan muloqot qilardi. Har bir ekspeditsiya uning ilmiy salohiyati uchun yangi sahifa bo'lardi. Menga judayam katta dars bergan bu arxeologiya kafedrasi bo'ldi. U davrda Mixail Yevgeniyevich Masson kafedrani boshqarar edi. Domlalardan Svetlana Borisovna Lunina, Zamira Ismailovna Usmanova. Ular endi arxeologiya shunaqa narsaki, domlalar bilan nafaqat darsda, balki o'sha ekspeditsiya bo'lgandan keyin ular ota-onalarcha bizga g'amxo'rlik qilishardi. Mixail Yevgeniyevich bizani Qumlarga olib ketib, Xurmuzfarada shu kafedrani majlisini o'tkazardi. Katta kurslarda arxeologlar meni nazarimda xuddi bir уже specialistlar, mutaxassislar sifatida qarardim ularga, ma'ruzalar qilishardi. Judayam ko'p narsa olganman. Shu menga keyinchalik judayam katta yordam bo'ldi, meni faoliyatimda asos bo'ldi va ilmiy baza bo'ldi. Chunki men keyinchalik Fanlar akademiyasi tarix institutining direktori bo'lganimda men juda ko'p arxeologlarni jalb etdim. Men bu ko'p tomli asarlarni O'zbekiston tarixini yaratishda tayyorgarlik qilganimizda, men bu davlatchilik masalasi bo'yicha kitoblar chiqarganimizda, albatta bu arxeologlarsiz hech ham bo'lmasdi. Chunki qadimgi davrni baribir o'sha qadimiy davrga tegishli ashyolarni o'rganmasdan turib, xalqaro munosabatlarni o'rganmasdan turib yozish mumkin emas. Bitta tarixchi buni eplolmaydi. Shuning uchun arxeologlar, etnograflar, qolaversa iqtisodchilar judayam bizga kerak edi. Avvalo ustozlar o'zlarini serqirra ijodkor, ilm-fan fidoyisi sifatida ko'rsatgan ishlarini aytish biz uchun sharaf. Lekin ularni insoniyligi jihatdan agar fikr yuritadigan bo'lsak, bizga qiziqroq deb o'ylayman. Chunki
ustoz ilm fan sohasida, pedagogik faoliyatda nihoyatda ko'p yillardan beri ijod qilib kelishyapti. Ko'plab shogirdlarga ustozlik qilib kelishmoqda, lekin shu bilan birga kundalik hayotda qanday insonliklari ham bir tomondan qiziq. Ayniqsa ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan rahbar sifatida biz uchun ham kerakli maktabni o'tab bera olishadigan inson sifatida bilaman. Shunday lahzalardan bittasini eslaydigan bo'lsam, men 2024-yil boshidan beri ilmiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari sifatida faoliyatni boshladim. Aynan mana shu davrda Dilorom opa bizni markazga bosh ilmiy xodim sifatida ishga o'tishdi. Demak, ularni butun faoliyatlari O'zbekiston Fanlar akademiyasi Tarix institutida o'tgan bo'lsa, aynan ana shunaqa vaziyat bo'lib qoldiki, endi direktorimiz rasmiy safar bilan chet elga ketib qolishdi. Konferensiyamiz tashkillanishi kerak edi. Bunaqa katta konferensiyani birinchi marta tashkillayotgandim. Haligi joyda sir bosadi, boshqa bo'ladi. Keyin o'ylab ustozni oldiga kirdim. Dilorom Agzamovna, shunaqa vaziyat. Hozir o'zingiz menga yo'l yo'riq ko'rsatib, shunga yordam bersangiz, tajribangiz katta dedim. Keyin ular o'tirg'izib olib, yaxshilab tushuntirib, hech sir bosmasin, xavotir olmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Xotirjam, chiroyli davrani ochib beramiz, boshlaymiz deyishdi. Aytilganidek konferensiya boshlandi, so'z davrani ochib berildi. Opaga so'z navbati berdik, chiroyli qilib vaziyatdan olib chiqib ketishdi. Shundan keyin yana ham o'zi tarixchi olim sifatida, pedagog ustoz sifatida hurmatim baland edi. Bunaqa insoniylikdan keyin ayniqsa o'sha paytda yana ham hurmatim oshdi ustozga nisbatan. Shundan beri qanday maslahat, qanday yordam kerak bo'lsa, albatta zarur paytda opaga murojaat qilamiz, kerakli maslahatlarni olib birga ishni chiroyli tashkillashga harakat qilamiz. Dilorom opa bundan tashqari O'zbekistonimizda yosh kadrlar masalasiga katta e'tibor berganlar. Jumladan aytadigan bo'lsak, 20 dan ortiq PhD, ya'ni ilm-fan nomzodlarini tayyorlaganlar. 10 dan ortiq fan doktorlari, professorlari bor. Bugungi kunda O'zbekistonda qaysi viloyatga bormang, yirik ilmiy va ta'lim muassasalarida Dilorom opaning shogirdlari, Dilorom opa maktabini o'tagan yetuk mutaxassislar ishlaydi. Ular uchratishingiz mumkin. Bu nima degani? Bu Dilorom opa o'ziga xos ilmiy maktab yarata olgan hamda ayollar orasida, o'zbek ayollari orasida o'rnak bo'la oladigan ilmiy mutaxassis sanaladilar. Dilorom opaning eng yaxshi xislatlari ustoz sifatida dono bir odam. Dono bir odam, har qanday chiqishlar, har qanday ilmiy jihatdan bosimlarni tekis qabul qiladilar. Keyin yana o'z bo'sh vaqtida masalani chuqur o'rganib, o'zini to'g'riligini yana asta-sekinlik bilan keyingi yig'ilishlarda tushuntiradida, yoshlarimizni sevgisini shu bilan qozonganlar. 1973-yili Dilorom Alimova Toshkent davlat universitetini a'lo baholar bilan tamomladi. Uning orzusi tarixni his qilish, tarixni yurak bilan anglash edi. 1983-yilda nomzodlik dissertatsiyasini muvaffaqiyatli himoya qildi. Bu ilmda ayol jasoratining ramzi edi. Ilmiy ishining mavzusi tarixshunoslikni shakllanish va metodologiyasi bo'lib, u Markaziy Osiyodagi tarix ilmining ilk nazariyasini yaratdi. 1991-yilda u doktorlik ishini himoya qildi.
2002 yilda esa professor unvoniga sazovor bo'ldi. Judayam hazilkashlar. Juda ko'p hazil, qo'zil qilib, yo'llarda qo'shiqlar hatto aytib ketishimiz mumkin. Raqslarga tushib, ana shunday qilib bir do'stona kayfiyat, do'stona bir muhitni yarata oladigan inson. Ya'ni bilmagan odam judayam bir salobatli, qanaqadir jiddiy olima deb bir hadiksirab turishi mumkin, lekin doimiy ularni ko'rganimiz uchun naqadar inson sifatida ham mehribon ekanliklarini ko'p ko'rganmiz. Umuman hayotda ham juda ko'p maslahat beradilar, o'sha to'g'ri ovqatlanishga doim chorlab yuradilar. Mehribon ona sifatida, do'st sifatida juda ham ko'p maslahatlar beradilar. Umuman oilaviy jihatdan ham masalan juda ko'p shogirdlarini biz bilamiz bevosita o'sha oilaviy tadbirlarda ham, ya'ni ularni o'sha keyinchalik bir hayotda yo'lini topib ketish, nafaqat ilmda, umuman hayotda ham yo'lini, o'rnini topib ketishda bevosita xizmatlari bor. Yana bir jihat bor. Ravongizanni mintaqaviy tarix nuqtai nazardan O'zbekistonda birinchilardan bo'lib tadqiqot olib borganlar. Ya'ni ular nafaqat shu O'zbekistonning umumiy tarixi, balki O'zbekistondagi turli o'sha viloyatlar, shaharlar tarixini keng ko'lamda o'rganish, aynan ularni mintaqa nuqtai nazaridan o'rganish tarafdori hisoblanadilar. Shu tufayli ular tomonidan Toshkent tarixi, Samarqand tarixi, Qashqadaryo tarixi bo'yicha yoki bo'lmasa Xorazm tarixi bo'yicha ham alohida nashrlari bor va shu nashrlarga rahbarlik ham qilganlar, mas'ul muharrir bo'lganlar. Bu ham ularning bir ilmiy jihatlarini bir qarrasi hisoblanadi. Olimaning bevosita ishtiroki va rahbarligida O'zbekiston Davlat tarixi muzeyi, Qatag'on qurbonlari xotirasi davlat muzeyi, O'zbekiston Qurolli kuchlari muzeyi, Samarqanddagi Mirzo Ulug'bek muzeyi, Islom sivilizatsiyasi markazi muzeyi konsepsiyalari ishlab chiqarilgan. U O'zbekistonning qadimiy kentlari hisoblangan Qarshi, Samarqand, Toshkent, Marg'ilon shaharlari yubileylariga bag'ishlangan albom monografiyalarning ilmiy asosnomalarini yozishda va tayyorlashda ham ishtirok etdi. Bundan tashqari 1998-yilda tashkil etilgan akademik Yahyo G'ulomov nomidagi O'zbek xalqi va uning davlatchiligi tarixi respublika ilmiy seminarining raisi sifatida ham salmoqli ishlarni amalga oshirmoqda. Navoiy nomidagi kutubxonamizda nodir kitoblar bo'limi bor. O'sha yerda ko'p ishladim. Qo'limga o'sha yerda jadidlarni yozgan asarlari ham tushib turdi. Onam oldiga olib kelardim. Rahbarniso ismlari shirillatib o'qib berardilar menga. Shunaqa so'yindilar. Shu bilan shug'ullanayotganimga-da shu yerda menda bir shu jadidchilik tarixiga qandaydir mehr paydo bo'ldi. Juda ham katta tuyg'ular bilan uni o'rgana boshladim. Bugungi kunning 21-asr o'zbek ayolining timsolini Dilorom Agzamovda ko'ra olsak, ular 20-asr boshlari o'zbek ziyolilari, o'zbek jadidlari to'g'risida yirik monografik tadqiqotlar olib borganlar. Tarix faniga jadidchilik fenomeni degan bir tushunchani kiritdilar. Jadidlardan o'sha Behbudiy to'g'risidagi ularning tadqiqotlari, Ibrat to'g'risidagi tadqiqotlarini bugungi kunda nafaqat tarixchilar, balki talabalar ham o'qib bilim olmoqdalar. Dilorom Magzamovna talabalarga ham dars beradi. O'sha tarixshunoslik tadqiqotlari, akademik matnlar ustida ishlash borasida magistr talabalarimizga ham o'zining bilimlarini berib bormoqdalar. Qolaversa ustozi boya aytganimdek tadqiqot ko'lamlari keng. Ular madaniyatshunoslik, til masalalari, ijtimoiy tarix, O'zbekiston tarixi juda kam o'rganilgan jihat bu. Ijtimoiy tarixga yondashuvlarni, qolaversa tarix falsafasi, tarix metodologiyasiga oid tadqiqotlari mavjud va bu O'rta Osiyoda va butun dunyoda tan olingan olim hisoblanadilar. Ularni tadqiqotlari ko'lami juda kengligi, mana bitta oddiy misol. Mana bu ularning bibliografiyalari, ya'ni ilmiy ishlar ro'yxati. Bu o'zi bir kitob bo'ldi. Yaqinda nashr etdik buni. Bu o'zi bir kitob bo'ldi.
Bu yerda o'sha barcha o'sha shogirdlari, ularni ilmiy ishlari nomi va ustozning o'zlari tomonidan nashr qilingan monografiya, risola va maqolalar ro'yxati keltirilgan. Hozirda 450 dan ortiq ilmiy nashr sohibi hisoblanadi. Va yana bir jihat bor. Nurongizamni boya aytgandek, nafaqat ilm bilan shug'ullanganlar, ular shu ilmni keyingi avlodga, keyingi tarixchilar avlodiga yetkazishni juda ham yaxshi ko'radilar va shu tufayli ular ancha yillardan beri turli xil oliygohlarda dars berganlar. Professor Dilorom Alimova tarixni chuqur his etgan, ilmiy asarlari orqali millat xotirasini saqlagan ayol va olima sifatida o'rnak ko'rsatgan shaxs. Ilm fan fidoyisi bo'lgan Dilorom Alimovani hamkasblari g'oyalar generatori ham deyishadi. Olima hozirda Arxeologiya ilmiy tadqiqot institutida o'z ilmiy tajribasini yangi avlod arxeolog va tarixchilar bilan baham ko'rmoqda. Olima 200 dan ortiq ilmiy maqolalar, o'nlab monografiyalar muallifi hisoblanadi. Birinchi bo'lib mana bu kitobni chiqardik. Markaziy Osiyo, o'rta asrlar va yangi davr tarixida degan. Biz Avstriya Fanlar akademiyasining Eronshunoslik instituti bilan hamkorlikda shuni rejalashtirdik. Bu yerda bu ikkita kitobda, bu yangi chiqqan, mana shu bu yil chiqqan kitob. Dunyoni eng ko'zga ko'ringan tarixchilari bu yerda ishtirok etgan. Amerika Qo'shma Shtatlari, Avstriya, Germaniya, Fransiya, Rossiya, O'zbekistonliklar ham, yana boshqa mamlakatlardan albatta o'zimiz ularni tanlab oldik. Lekin shu maqsadda Markaziy Osiyo tarixi bo'yicha ularning fikrlari qanday degan savolga javob beruvchi kitob bizni mutaxassislar uchun va ayniqsa yosh mutaxassislar uchun juda ham foydali. Mana ikkinchi kitobimiz English Asia Through the Ages deyiladi. Ya'ni Markaziy Osiyo asrlar osha. Ya'ni bu yerda qadimgi davr ham bor, o'rta asrlar bor, hozirgi zamon ham bor. O'ylaymanki, bu juda ham yaxshi bizni yutug'imiz hisoblanadi. Dilorom Alimova har bir asarni qalam bilan emas, qalb bilan yozadi. Uning uchun ilhom xalqning o'tmishi, ayollar taqdiri va tarixning sukut saqlayotgan sahifalarida yashaydi. Olima o'z asarlarida o'zbek milliy davlatchiligi, jadidlar davrini ilmiy asosda keng va mukammal yorita olgan. Uning zahmatli mehnatlari e'tirof etilib, Dilorom Alimova davlatimiz tomonidan turli mukofotlar va ordenlar bilan taqdirlandi. Dilorom opa tarix fanlari doktori, professor hisoblanadi, lekin bundan tashqari hukumatimiz tomonidan mehnat shuhrati ordeni bilan mukofotlanganlar. 20 ga yaqin monografiyalari mavjud. Ulardan 5 tasi yakka mualliflikda yozilgan. Bular ichida eng ko'zga ko'rinadigan monografiyasi 3 jildlik o'tmish sifatida tarix va tarix fani sifatida tarix deb ataladi u kitob. Bu kitobda birinchi jildida tarixchilar qanday ilmiy tadqiqot olib borishlari, ilmiy tadqiqotga yondashuvlari, tarix fanining chuqur falsafasi, metodologiyasiga bag'ishlangan. Ikkinchi jildi O'rta Osiyo hududidagi shu jadidchilikni bir ijtimoiy, siyosiy va madaniy fenomen sifatida, bir hodisa, voqelik sifatida ko'rsatishga harakat qilganlar. Ikkinchi jildida jadidchilik tarixi O'zbekistonda va O'rta Osiyo hududida 19-asr oxirida, 20-asr boshlarida o'rtaga chiqqan oydin ziyolilarimiz,
ularning hayotlari, ularning ilmiy faoliyati, ularning qarashlari to'g'risida chuqur ilmiy tadqiqot natijasi sanaladi. 3-jildida bugungi kunda tarix fanidagi asosiy konsepsiyalar, asosiy nazariy yondashuvlar haqida fikr yuritiladi. Menimcha bu 3 jildlik monografiya Dilora Magzamovna Alimovaning o'ziga qo'ygan bir haykalidir. Chunki bu kitob yoshlarga bugungi kunda ilm-fan sohasiga kirib kelayotgan, xususan ijtimoiy gumanitar fanlar sohasiga kirib kelayotgan har bir yosh mutaxassisga stol kitobi hisoblanishi kerak. Chunki u yerda juda keng ko'lamda chuqur masalalar ko'rib chiqilgan. Dilora opaning qalami juda oson o'qiladigan, xalqona tilda yozadigan, shu bilan birga ilmiy muhitlarda mavjud bo'lgan atamalardan keng foydalangan holda yoziladi. Kitoblarini men boshqacha yondashuv bilan o'qiyman doim. Vaqt o'tar, nomlar o'char, sahifalar sarg'ayar. Lekin ba'zi ismlar borki, ular vaqtni yengib o'tadi. Dilora Malimova ana shunday tarixda o'chmas iz qoldirayotgan olimalardan. Uning ismi nafaqat tarix sahifalarida, balki millat xotirasida saqlanib qoladi. Uning hayoti ilm, mehr va sadoqatning timsoli, uning qalami tarixning yuragi, uning so'zi vatanning ovozi bo'lib qoladi.